U. Qo'shiq eshitaylik. Qotyapsizlar, брат, qotyapsiz. Tepasi chiroyli ekanmi, qandaydir pardami mana nima? Alisa, Hazilkash. Man sizlar ko'rmaganman, sizlar чего-то. Ko'rdingizmi deb so'rar ekan. Man qarang, брат, uyga kepka kiyib yurish modami hozir. Chiqyapmiz enka. Nega? Ha? What? 94lik 400. 497 45 85. Bitta qo'shiq o'zim, bitta qo'shiq. Kepkani qo'y. Kepkani qo'ydim. Instagram qo'yaveradi-ku. Yo'q, vallahi aka. Voy, 15 ishlatasizmi? Qarang, mana 15 ishlataman. 15 ingizni maqtadingiz hozir. So'radimi sendan?